Gece yine yanımda. Yaxşı kız, qayerda ekan? Assalomu alaykum, Chilonzorga 10 ming. Yo'lim Chilonzorga emas, mayli tashab qo'yaman, o'tiring. Voy, yo'li bo'lmasa ham oldi, puliga ham talashmadi, tochni unga yoqib qoldim-u. Uy, qarayotdi, menga qarayotdi. Oy, nimam yoqdi, kinoz ziragim yoqdimikin? Yo, sochim yoqqanmikin? O'z biram chiroyli qizman-ey. Ketaman. O'zingni bos. Ey xudo, nimaga bunaqa ham chiroylimani? Tochni mani o'ylab ketyapti. Hali ham mani o'ylab ketyapti. Voy, munchalar ham ko'p mani o'ylashi mumkinmi o'zi? Bir haftadan beri o'ylayman, qanday ITdan yutgan bolaga udilnita sovg'a qilish mumkin? Yo'qmi yo? Bang bang. Выстрел из шести базук. Bang bang. Это круг, вижу рядом тысячу рук. Bang bang. Это звук, что убил твоих подруг. Пока все вокруг тут искали досуг. Bang bang. Это круг, выстрел из шести базук. Bang bang. Это круг, вижу рядом тысячу рук. Bang bang.